salom dahshat ariyasi kelinglar mahmud murodov va alasqab hizriyev jangidan keyin nimalar bo'lganini batafsil tahlil qilamiz ya'ni revansh bo'ladimi mahmud va hizriyev jangdan keyingi gaplari va boshqa jangchilarni bunga reaksiyasi va nima sababdan alasab kommentlarni o'chirib qo'ydi va uni asosiy maqsadi nima va juda ham ko'p muhokamalar bo'ladi albatta do'stlar bitta dahshat layk bosing bugun o'zida ikkinchi video va bugun yana ikkita uchta video chiqarishga harakat qilamn hamangarga rahmt man bo'la bosh angdan keyin mahmud murodov o'zining instagramga iсtoriya qo'ydi va u yerda uni ko'zi ochilmay yotganligi ammo hammasi yaxshi ekanligi muxlislarga katta rahmat deb aytdi ya'ni qo'llab turganimiz uchun va bu yerda ko'rishimiz mumkin mahmud murodov harakat qilmoqda va ko'zi to'liq qonli ochilmayapti bu narsa bekorga emas agar oddiygina ko'zga barmoq tiqilish bo'lganda bunday narsa umuman bo'lmas edi manimcha bu narsani hamma tushunadi aliashab hiziyev bo'lsa qayerdandir danovayni topib u bilan rasmga tushdi va shunday yozib qoldirdi axlat narsalar bo'lib turadi danovayt biladi va jangchilarni qanday qo'llashni biladi u mani tezroq qaytarishga va'da berdi yaqinda yangi raqib va sim kuting deb aytib o'tdi aliashab bilmadim do'st qandaydir oqlash uchun danovaytga yaqinlashib uni nomidan bunday gaplarni aytmoqda lekin yuz foiz danovaytni xarakteridan bilaman u bu narsadan norozi ya'ni ko'p dagistanliklar aynan shunday usullar bilan raqiblariga jarohat yetkazadilar ya'ni noqonuniy zarbalar va shunga o'xshagan narsalar va raqibni konditsiyalarini buzishga harakat qiladilar albatta buni ataylabdan qil deb yuz foiz ayta olmayman ammo nima bo'lganini ko'rdingiz bu haqida o'zingizni fikringizni yozib qoldiring umar nurmugamedov ham bunga fikr bildirdi erkak sifatid g'alaba va mag'lubiyatdan aniqlanmaydi boshingizni tepaga ko' har birimizda har birimizda erkak va musulmon siyotlari bor deb aytib o'tdi umar nurmugamedov va bu bilan nima demoqchiman to'g'risi tushunmadim said yoqub qahramonov ham bu juda ham yomon edi barmoq yarim ko'zga kirib ketdi deb aytib o'tdi va shunday reaksiya bildirdi do'stlar man ingliz saytlarini ham rus saytlarini ham hammasini kommentariyasini o'qidim analiz qildim o'zbek youtubelarini ham instagramni ham va amerikaliklar inglizlar ruslar va hammasi norozi va ali ashabga hech bo'lmasa diskvalifikatsiya yoki ufcda haydash kerak deyishmoqda chunki bu narsa juda ham yomon va hamma mahmud murodov tarafini olib hattoki uni ko'zi boshqa tiklanmasligi haqida ham gapirishmoqda bu narsa juda ham og'ir lekin baribir o'zbek kommentlarida mahmud murodovni ham tanqid qilishdi lekin do'stlar bu yerda man chetdan olib ayta olaman mahmud murodovda umuman ayb yo'q va u bu narsani qilishga majbur bo'ldi chunki bunday jarohatdan keyin jangchini konditsiyalari va hamma narsasi buzilib ketadi va manimcha aliashabni jangi rejasi shunday edi ya'ni mahmud murodovni shunday chalg'itib o'ziga ishonchni sindirib g'alaba qozonish va ko'rpacha aydyollik qilish ya'ni dogistanlik uslubida eng qiziqarli tomoni ali faqatgina chetda turdi mahmud murodovdan uzr so'ragani ham yo'q mahmud murodov jang no kontean tashkil topmagan e'lon qilingandan keyin o'zi borib ko'zi bilan muammo ekanligini unga tushuntirdi albatta мужик haqiqiy erkakni ishini qildi mahmud lekin bunday qilmasa ham bo'lardi albatta trishto qilib shou qilish ham mumkin edi albatta shunga bitta dahshat layk bosing albatta mahmudni qancha odam hurmat qiladi ko'ramiz endlikda do'stlar revansh bo'ladimi yo'q manimcha revansh bo'lmaydi chunki mahmud murodov bundan tiklanishi kerak ali ashabga bo'lsa yaqin orada qandaydir turnir berish lekin biz bilamiz aliya ashab ko'p janglarda inkor qiladi jang kam qiladi va bunday janglardan keyin u bilan hech kim jangga rozi bo'lmaydi do'stlar shunga do'stlar manimcha asosiy savolingarga javob berdim revansh bo'lmaydi ali ashab juda ham yomon ish qildi va ko'pgina muxlislar ya'ni to'qson to'qqiz foiz muxlislar aliy ashab noto'g'ri ish qilganini tasdiqlashmoqda albatta do'stlar sizchi bunga o'zingizni fikringizni bildiring bu vaziyatda kim haq edi vayinde, va endi nima bo'ladi va albatta umar nurmugamedov alba, ham nima demoqchi deb o'ylagan deb o'ylaysiz albatta aynan shu xabarga ham hammanai irigini o'qiyman do'stlar bitt daxshat like bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar jang haftasi siz bilan birga bo'ldi intervyu va hamma narsa albatta mingta dahshat lakdan like keyin keyingi videoda uchrashamiz